Erim xiyonat qildi, endi nima qilay? Eringizni profilini bering, so'rayman. Endi u nima qilar ekan? Sizni nima qilishingiz aniq. Oh, bevafo dunyo deysiz, ko'chqo'roningizni olasiz, bolalaringizni oldingizga solasiz, onangizga ketasiz, bo'ldi qaytmayman, tamom voydat yashamayman deysiz. Bu yoqda eringiz jazmaniga telefon qilib, "Alo jonim, aytuvdim-ku ketqizaman deb ko'nglim yo'q. Mana 5 yildan beri birga yashaymiz. 3 ta bola, 5 yilda 3 ta bola. Yo'q, meni aloqam yo'q, laylak tashlab ketgan. Men sevmayman, birga yotmayman" deydi. Jazman bo'lsa, "Ha, ketqizaman degandim-ku" deb o'rtoqlariga aytib maqtanib, eringizni soqqasini silishlarib. Ikkalasi bir hafta shakar gufton qiladi. Jazman o'ylaydi, bo'ldi, xotini qaytib kelmaydi deydi. Eri o'ylaydi, bir hafta maza qilib olay, keyin olib kelaman deydi. Bir haftadan keyin yoningizga borib, "Kechir xotin, 3 ta bolamizni o'yla. Men ahmoqman. Yo'q, o'zi osildi. Kechdim, bo'ldi, tavba qildim" deydi. To'rva xaltangizni ko'tarib, oldiga tushib, qaytib kelasiz. Naryoqda jazmanga aytadi, "O'zi kelib oldi, o'zi. O'zi kelib oldi, aytdim-ku bu meni qo'ymaydi" deb. "Jonim, seni sevaman" deydi. Mana nima bo'ladi.